Assalomu alaykum, hurmatli Gazoblok a'zolari. Mana bugun 4 aprel. Hozir mana 9 etajlik Sarsadagi зданияmizga 10 ligidan ortyapmiz. Bugun, Xudo xohlasa, 3 reys bo'lishi kerak. Bir 900 tadan ketadi bunga. 960 tadan ketadi. Mana shundan 3 reys jo'natishimiz kerak. Shunga mana ortishni boshladik. Bu yerda mana 20 liklar bor, 12 liklar bor, 10 liklar bor. 15 lik ham bor ekan pastda. Agar shunaqa заказ da bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ qilishlaringiz mumkin. Bizga naqd pulga, перечисления ga hamda, xo'p, plastik ham ishlayveramiz. Sertifikat 500 marka, 600 marka, 700 markali sertifikatlar mavjud bizda. Qanaqa размер, qanaqa markadan bo'lsa, shu holda qo'yib beramiz. Yetkazib berish ichida qilib bera olamiz. Texnikalarimiz bor. Agar uy qurish niyatida bo'lsalar, bemalol kelib, kelishib, bemalol olib borib berishimiz mumkin. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Qurilishni boshlasangiz, bemalol telefon bilan gaplashsak bo'ladi. Telefonlarimiz: 90lik 411 19 91, 91lik 232 33 01. Bemalol chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, charchamanglar.